Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Bu hozirgi paytda mu'min musulmonlarni, xususan bizning diyorimizdagi mu'min musulmonlarni juda ham ko'p qiziqtirgan savollardan biri. Odamlar turli tuman munosabatlar bilan bir-biri bilan kassa deb ataladigan, qora kassa deb ataladigan bir pul yig'ish marosimini o'zaro kelishib olishgan. Jumladan odamlardan biri birov to'y qilsa, to'y qilgan tomonga boshqa uning yaqinlari ma'lum bir narsani berish evaziga, demak, to'yona qilish yoki kassa qilish yo'lga qo'yishgan. Bu oldingi suhbatlardan ba'zida aytib o'tdik, bu qarzga kiradi. Qarz bo'lgandan keyin kim nimani qarz bersa, aynan o'sha bergan qarzini qaytarib olishi kerak bo'ladi. Savolda so'ralganidek, 10 kishi yig'ilib to'y qilmoqchi bo'lsa, hammalari 9 kishi o'sha kundagi 1 kilo go'shtni puli, masalan 50 ming so'm bo'lsa, 50 ming so'mdan yig'ib 500 ming so'mni anu to'y qilganga olib borib beradi. Shu joizmi deb savol so'ralyapti. Keyingi boshqasi to'y qilsa ham xuddi shu, hammasi o'sha kunga 1 kilo go'shtni pulini yig'adi-da olib borib beradi. Jumhur ulamolar bu borada non, go'sht kabi narsalarga bog'lab qo'yish joiz emas deyishgan. Yo'q, bog'lab qo'yilmaydi. Nimani bersa o'shani olishi mumkin. O'sha mashhur ulamolarimizdan Muhammad Taqi Uthmani hafizahulloh o'zlarini alohida kitoblarida bu bob ajratib, buhus fi qadoya fiqhiya muasira, bugungi zamonamizdagi zamonaviy fiqhiy masalalar haqidagi tadqiqotlarida buni joiz emas deganlar, bu ribo bo'ladi deganlar, bundan ehtiyot bo'lish kerak. Ammo yana Muhiddin Ali Qoradog'i hafizahulloh bu ishni boshqa narsaga qiyos qilib joiz deganlari bor, lekin ehtiyot e'tibori bilan Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning mashhur gaplari bor. Fada'ur riba va riba deganlar. Ya'ni riboni ham riboga olib borishi mumkin bo'lgan yoki riboga o'xshab qolishi mumkin bo'lgan shubhali ishlarni ham tark etinglar deganlar. Ana shu e'tibordan shu go'shtga bichish, nonga bichish, tillaga bichish kabi bir-biriga qarz oldi beradilarni to'xtatish kerakdi. Kim nima qarz bersa, 50 ming so'm bersa 50 ming so'm bersin. 70 ming so'm bersa 70 ming so'm qaytarib berishligi mumkin. Lekin bunda ham haligi me'yor ta'avuniy bo'lsin. Bir-biriga nisbatan o'zaro hamkorlik masalasidagi yordam bo'lsin, boshqa narsaga o'tib ketmasligi kerak bo'ladi. Allohu a'lam bissawob.